muhtaram azizlar inson huquqlari deganda asosan 3 ta narsani er hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam zikr qilganlar birinchisi insonning joni uning moli va obro'si payg'ambarimiz janobi rasululloh sallallohu alayhi va sallam hajjatul Wada'da aytilar. sizlarni qonlaringiz mollaringiz va obro'laringiz shu bugungidek va mana shu oydagidek va mana shu shahardagidek bir birlaring uchun harom qilindi deganlar mana mo'min musulmonlarga o'zlarining haq huquqlarini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam e'lon qildilar demak har bir insonni huquqi bor u o'zini jonini saqlaydi o'zini obro'yini saqlaydi va o'zini molini saqlaydi bu uning huquqi boshqalar tajovuz qilsa uni himoya qiladi boshqalar mana shu insonning uchta narsasiga tajovuz qilishligini alloh taolo shariatda harom qildi